Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlarga qiziqarli bir ma'lumotni aytib o'tmoqchimiz. Xitoyliklar orasida har kuni nahorga bir bo'lak sarimsoq piyozini so'rish odatiga kirgan ekan. Bunda organizmda zaharli xiltlar ortiqcha xolesterindan tozalanib yosharar ekan. Buning uchun bir bo'lakcha sarimsoqni maydalab, aralashmani til ostiga qo'yib, yarim soat shimib yuriladi. Keyin tuflat tashlab, og'iz qaynatilgan suvda chayiladi. Bu insonni yosharishiga, ozishiga katta sababchi bo'lar ekan. Eng asosiysi, uzoq umr ko'rishning eng maqbul yechimlaridan biri emish. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.